birader. Ani bo'sh tikini aklom ekan. Bo'ldi bo'ldi. Ketdikmi o'rtoqlar? Sumkani berdim. Assalom. Nima sumka? Hozir berdim. Sakrosh. Ya Bekzodga berdim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qandaysizlar? Rahmat aka, yaxshi ketyapsizlarmi? Dodam. Zo'r ku havo. Ha, cho'tki aka. Mazali ekan. Mana bu to'g'ri. Bunda odamlar 590 to'p chep yapti. 5 kun chep, 5 kun chep. 5 kun 590 to'p chep.